oksidlanish daraja 46 oltinchi test o'zbekcha to'plamda 45 beshinchi test ruscha to'plamda demak XN n demak ioni k plus ikki ioniga aylanganda to'rtta elektron chiqarib yuboradi demak dastlab to'rtta elektron mana bu Xn a, x enga k plus ikkiga to'rtta elektron qo'shsam demak x enga teng bo'lishi kerak ya'ni to'rtta elektron qabul qilishi uchun u to'rt birlikka kichkina bo'lishi kerak demak n barobar ikki minus to'rtga teng bo'lishi kerak to'rt birlikka kichkina bo'lishi kerak chunki har bitta elektron chiqarib bi yuborishda bir birlikka oshadi masalan x nol bitta elektron chiqarganda k plyus birga o'tadi ikkita elektron chiqarganda plus ikkiga o'tadi uchta chiqarganda plyus uchga to'rtta chiqarganda plyus to'rtga o'tadi demak to'rtta chiqargan bo'lsa plyus to'rtdan to'rtni ayirsam dastlab nol bo'lgan demak 4 ta elektron chiqarib plus ga o'tgan bo'lsa 2 dan 4 ni ayirsam n barobar minus chiqadi ya'ni dastlab n -2 ga teng bo'lgan b varianti.